Moskvadagi hamyurtlarimiz uchun kafolatli va ishonchli huquqiy hujjatlar borasida o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bu xizmatlarimizga registratsiya, shuningdek uni uzaytirish, patent va boshqa siz uchun zarur barcha hujjatlar kiradi. Eslatib o'tamiz, hujjatlar sizga yaqin bo'lgan metro bekatigacha yetkazib beriladi. Qonuniy va ishonchli xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turf oldim. Chechnya Today agentligi axborotiga ko'ra, Checheniston 15-may kuni Ukraina frontiga 10 ta harbiy zirhli avtomobil va 10 ta kvadrokopter bilan birga maxsus tayyorgarlikdan o'tgan qo'shin jo'natgan. Qadirovni jang maydoniga yo'l olayotgan qo'shin oldidagi bayonotiga ko'ra, bundan so'ng barcha sohalarga ajratiladigan mablag'lar frontga yo'naltiriladi va Ukraina urushiga nuqta qo'yadigan payt yetib keldi. Qadirovga ko'ra, urush paytida mamlakat aholisini va chegarasini himoya qilish barcha uchun oliy burch darajasiga ko'tariladi va 15-may Ukraina frontiga kirayotgan armiyadan Qadirovni urg'u berishiga ko'ra, nafaqat Checheniston, balki butun Rossiyani umidi katta. Endi Putinni do'sti va G'arbni dushmani sanalgan Slovakiya bosh vaziri Robert Fitsoni o'ldirishga bo'lgan urinish to'g'risidagi axborotga o'tamiz. Slovakiyaning Pravda agentligining xabar berishicha, 15-may kuni Slovakiya bosh vaziri Robert Fitsoga Gandlova shahridagi hukumat kengashi yig'ilishidan so'ng 71 yoshli slovakiyalik yozuvchi Yuraj Cintula o'q otishni boshlaydi. Natijada Robert Fitso og'ir jarohat sabab shifoxonaga olib ketiladi. Pravda agentligiga ko'ra, Robert Fitsoga 3 ta o'q aniq tekkan. Progressiv Slovakiya partiyasini a'zosi sanalmish 71 yoshli Yuraj Cintula esa shu joyni o'zida qamoqqa olingan. Uni ma'lum qilishicha, Yuraj Cintula Robert Fitsoni siyosatiga qarshi bo'lgani sabab uni o'ldirishga harakat qilgan va yon atrofdagi qonun posbonlari agar uni to'xtatmaganida Yuraj Cintula Robert Fitsoga yana kamida 10 ta o'q uzishni maqsad qilgan ekan. Slovakiya milliy axborot agentliklarining xabariga ko'ra, Robert Fitso Banska Bistritsa shahridagi klinikada 3 soat u 40 daqiqa operatsiya qilingan va u ayni damda hayot uchun kurashmoqda. Klinika ma'muriyatiga ko'ra, operatsiya omadli yakun topgan, ammo Robert Fitso haddan tashqari ko'p qon yo'qotgani sababli hozirda klinik uyqu holatida qolmoqda va uni sog'lig'i bilan bog'liq aniq ma'lumot 24 soat ichida oydinlashadi. Endi Putinni Pekinga ko'p kutilgan tashrif haqida qisqacha so'z yuritamiz. TASS agentligining axborotiga ko'ra, 16-may kuni tongda Putinni samolyoti Xitoy poytaxti Pekinga yetib bordi. Uning bu safargi tashrifi TASS agentligiga ko'ra 2 kun davom etadi va 1-chi kuni Putin Pekinda Si Szinpin bilan zarur masalalarni muhokama qiladi. Tashrifning 2-chi kuni, ya'ni 17-may kuni esa Xitoyning Heilongjiang viloyatidagi administratsiya markazida mehmon bo'ladi. Endi Peru prezidentini G'arbga o'rnak bo'ladigan yangi qaroriga oid axborotga to'xtalamiz. ABC News kanalining xabar berishicha, Peru prezidenti Dinoy Boluarte 15-may kuni Perudagi transgenderlar borasida G'arb davlatlari uchun haqiqiy sabab bo'ladigan qarorga imzo chekkan. Unga ko'ra, bundan so'ng Peru respublikasi hududida kimda-kim o'z jinsini o'zgartirishga harakat qilsa yoki transgender genderlik bo'yicha targ'ibot boshlasa, u holda bunday kishilar mamlakat huquq posbonlari tomonidan darhol qamoqqa olinib, ruhiy kasallar shifoxonasiga jo'natiladi. Peru prezidenti Dinoy Boluarte'ni yangi qaroriga ko'ra, transgenderlar qonunan ruhiy kasallar qatoriga qo'shildi va ular jamiyatdan yashin tezligida izolyatsiya qilinadi. Tabiiyki, keyin qolgan umrini haqiqiy insonligini tushunib yetgunga qadar ruhiy kasallar shifoxonasida o'tkazadi. Endi Britaniya politsiyasiga Britaniya mudofa vazirligi tomonidan berilayotgan yangi turdagi zamonaviy qurollar haqidagi axborotga o'tamiz. Daily Mail agentligining xabar berishicha, 15-may kuni Britaniya politsiyasiga Britaniya mudofa vazirligi elektromagnit qurollarini birinchi partiyasini bergan. Endi savol tug'iladi, Britaniya politsiyasiga elektromagnit qurollar nima uchun kerak? Javobni eshiting. Daily Mailga ko'ra, Britaniya politsiyasi endi elektroskuterlarni qo'lga olish va ularni to'xtatishda elektromagnit qurollaridan foydalanadi va Britaniyada elektroskuterlar
yordamida amalga oshirilayotgan jinoyatlar soni rekord darajada oshib ketdi. Buni to'xtatishni yagona yo'li sifatida esa Britaniya hukumatı politsiyaga frontda dronlarni qulatish uchun qo'llanadigan elektromagnit qurollarni berishni ma'qul topdi. Voqealar rivoj juni birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.